Assalomu alaykum, umumiy sizlar xayrli kech. Upgrade marafonu 16-chi kun hisobotini topshirmoqchiman. Xo'p, bugun mana shu kitobni o'qib tugatdim. Siz payg'ambarimiz alayhissalomni taniysizmi deb nomlangan o'sha Chirchiqlik mashhur siyrat olimi Qadirdon akamiz juda ham bir yaxshi inson deb bilamiz. Abdulazim Ziyoviddin domla qalamlariga mansub. Juda ham sodda xalqchil, hazmi yengil va tushunishga oson qilib savol javob shaklida yozilgan ekan. Hammaga tavsiya qilaman. Mana ko'rinayotgan bo'lsam, siz payg'ambarimiz alayhissalom taniysizmi? Men bir eng yoqqan va haligi ulash kerak deb hisoblagan 5-6 ta narsani aytib qo'ymoqchiman. 7-chi savol. Qur'oni Karimda Peygamberimiz Aleyhisselam'ın isimleri zikir kılınken mi? Ha, 4 mertte. Ali İmran Suresi de, 144. ayette, Ahzab Suresi de, Muhammed Suresi hem de Fatih Suresi'nin ahırda zikir kılınladı. Hop, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ata babalar dersler ki 5 dersin tertip bilen seneyim. Kimdir işte Tarih Muhammed'i okuyen misal, Alhantara Sohani Hazret her bir mo'min musulmon payg'ambarimiz alayhissalomni hech bo'lmasa shu to'rtta otalari bobolarini ismlarini bilishi kerak deb keladi. Haligi juda chiroyli ta'riflangan yoqda ham. Demak, dadalari Abdulloh, bobolari Abdulmuttalib, Abdulmuttalib, undan katta bobolari Hoshim bo'lganlar. Bani Hoshim deb urug'larini shunaqa deyishgan adashmasam. Keyin Abdumanof, 5-chi bobolari Qusay bo'lganlar. Fil voqeasida bosqinchi qo'shin Ka'bani buza olganmi? Yo'q, Ka'baga yetib borilmagan. Men nimaga bu yerga belgi qo'yib ketdim? Sababi ko'pchilik o'qigan Saodat asrida ham, Tarix Muhammadiy yoki shunga o'xshagan siyrat kitoblarida Abraha juda katta qo'shin bilan, keyin juda ham katta-katta fillar bilan fil bo'lib ham biz haligi National Geographic'de ko'radigan yumshoqqina fillar emas, jangovar fillar, buzg'unchi fillar, o'sha adashmasam haligi qilichni bir sanchib olishadi-da quturib ketadi, o'shanaqa buzib tashlaydigan fillar. Shunaqa katta zamonasini eng kuchli qo'shinni bilan kelganda, ya'ni Ka'batullohgacha yetib kela olmaydi. Xudoim Abobil qushlarini jo'natib, bu lashkarni yer bilan bitta qiladiki, adashmasam payg'ambarimiz alayhissalom tug'ilishlariga juda ham yaqin bo'ladi bu voqea. Fil voqeasi deydi. O'shandan bir go'zal hozirgi butun dunyoda bo'layotgan voqeliklarga ham bir majoziy xulosa olsa bo'ladiki, ba'zan ba'zi davlatlarda juda ham bir harbiy salohiyati yoki boshqa harbiy salohiyat xullas katta ko'rinadi yoki kuchli ko'rinadi, boshqa ko'rinadiyu, lekin umumiy natija baribir odamlarni ruhiyati xalqni jipsligi o'shanga bog'liq bo'lib qolaverar ekan. O'shaning uchun Alloh taolo avvalo bizni yurtlarimiz tinch qilsin, xalqimizni jips qilsin. 51-chi savolda Abu Tolib hazratlari to'ylarida payg'ambarimiz alayhissalom uylanganlarida Hadijo onamizga xutba o'qib bo'lgandan keyin shunday degan ekan. Mana shu juda bir boshqacha yoqdi. Jiyanim Muhammad bilan biror kishi sharaf, aslzodalik, fazilat va aql borasida solishtiriladigan bo'lsa, jiyanim shubhasiz ustunlik qiladi degan. Savol shu gapga kimdir qarshi chiqqanmi desa, yo'q, hech kim qarshi chiqmagan. Haqiqatda aql zakovatda, fazilatda, sharafda, nasabda u zot alayhissalomga teng keladigan biror zot bo'lmagan. Payg'ambarimiz alayhissalom Hadisha onamizga uylanganlarida mahriga nima berganlar? Masalan, shu narsa menga yangilik bo'ldi. 20 ta bo'taloq bergan ekanlar. So'ra. Biz O'zbekistondan Ka'ba tarafga qaraganimizda Ka'baning qaysi devoriga yuzlangan bo'lamiz? Umraga, hajga borganlar
Endi boradiganlar e'tibor qo'yar ekan. Men masalan, bu ham yangilik bo'ldi. Eshigi joylashgan devorga. Kabatloh to'rvicha ko'ladigan bo'lsa, eshigi turgan taraf shundoq kelinadigan bo'lsa, to'g'ri O'zbekistonga kelinar ekan. O'zbekistondan biz qibla deb turib namoz o'qiydigan joyimiz. Aynan qarangki, eshigi turgan joyga qarab o'qiymiz ekan. Demek şunga o'xshagan gaplar. Xullas, men bugun juda ko'p cho'zavermoqchi emasman. Sa'd ibn Abu Waqqos hazratlari nabirasi Ismoil ibn Muhammad hazratlari aytar ekanlarki, otam bizga siyratni o'rgatar va o'g'lim, bu ilm ota-bobolaringizning sharafidir. Uni esdan chiqarmanglar, der edilar. Imom Zuhriy hazrat siyrat ilmida dunyo va oxirat ilmi bordir, deb aytgan ekanlar. Oxirida juda chiroyli insight berib qo'yishgan ekan. Bugun, ya'ni kecha kitobni o'zaro davom bo'laroq men buni aytib ketdim. Xo'p, ertadan boshlab mana shu kitobni xudo xohlasa o'qiyman. Umar Soyol degan odamni Musulmon tadbirkor degan kitobi. Bugun ozgina boshlab qo'ydim. Xudo xohlasa boshlanish yaxshi. Shular aytmoqchi edik. Demak, marafon tugashiga ham oz vaqt qoldi. Ko'pchilikda xayrli fayzli o'zgarishlar bo'ldi degan umiddamiz. O'zimizda ham juda yaxshi bo'lyapti, alhamdulillah. Faqat mana bu dardki bir kelib qolganiga biz qadamlar bo'yicha rejani bajarolmayotganimizga odam sal xijolat bo'lyapti. Lekin sog'ayib ketganimizdan keyin doktorlar aytyapti, hali kuch yig'ib olishingiz kerak yaxshilab deb. Keyin normalni bajarib qo'yamiz. Kuniga ehtimol 20 mingni yurarmiz. Nasib. Haftalik o'rtachani bari ko'tarib olishimiz kerakki 10 mingdan. Sabab mana hozir 6 mingdan boshlanib, har kuni 200 dan qo'shib kelinayotgan bizni normamiz. 3-chi haftada 10 mingga yetishi va uni oshishi kerak. Xudo xohlasa uni oshiramiz va inshaalloh umrimiz oxirigacha mana shu yaxshi tempda davom etamiz. Sog'lom turmush tarzini qo'ldan kelguncha targ'ib qilib, hurmat bilan Muhammad Ali Shonqulov salomat bo'ling. Kuningiz xayrli o'tsin. Ertaga yana bir go'zal tong kutyapti sizni. Biz bugun kimni zikr qilgan bo'lsak va buni kim eshitgan bo'lsa, albatta u zotni tushlarida ko'rsinlar. Hammaga nasib qilsin. Rahmat. Kimdir ko'rsa, bizdan alohida salom deng. Mayli.